Bu narsa yig'ishtirib ketdik bu. Anton bu. Akalar, hayit kuni ham mana bitta obyektimiz chala qo'yandi. Tomga loz sog'uni, pena sog' xizmati, ekran nomeri telefon qilsa, batafsil tushuntirib qo'yamiz. Vodiy bo'lib nech puldan? 35 ming so'm. Vodiy bo'lib 35 ming so'mdan. Voha, O'zbekiston bo'ylab ham qilib beramiz. O'tda yog'ni tekshirtirib ko'rdik, hozir uy egasi yonadi deganga o'tda yog' ko'rsatib berdik. Mana yerda 100 kg emas, 99 kg bola bor. Bitta sakrab ko'rsatib qo'yadi. Sakrab sindirar mashina. Sindi. Mana. Sakrayapti. Ha? Sinmayapti. 1 soat oldin qo'yilgan bo'lsa ham mana singani yo'q. Kimga kerak bo'lsa, pena suv xizmati qilib beramiz. Uy egasi suv bilan 4 ga sharoit qilib bersa bo'ladi. Qolgan hamma narsani o'zimiz olamiz. Bular bittasi aytadiki, chiriydi, yog'ochlar chiriydi deganni o'zi chiriydi, chunki tepadan nafas olmasa, pastdan nafas oladi. Birinchi qo'yganimiz 10 yil bo'lgan, 10 yildan beri qilt etmay turibdi. Kimga kerak bo'lsa ekrandan telefon qilaverasizlar, batafsil yana tushuntirib qo'yamiz. Bittadan like bosib, kommentga